Assalomu alaykum azizlar, barchangizga xayrli kun va albatta aloqa kayfiyat. Mana o'sha kelin. Zaharli tomchilarda eng tiplos rollardan bittasini o'ynagan mana. Nozli, haqiqatda aytish kerak. Yolg'on akasini to'y qilib, mana uyimga kirib, oilamni buzayotgan kelin mana mash qiz bo'ladi. Tanishib olinglar. Nozli, xalqdan kechirim so'rang. Tiyanishingizga. Zaharli tomchilar davom etadi. Judayam zo'r voqealar rivojini kuzatib boring. Judayam mahoratli aktrisa mana. Ijro ham zo'r. Ammo assalomu alaykum azizlar, barchangizga xayrli kun va albatta aloqa kayfiyat. Zaharli tomchilar seriali davom etadi. Vafodor, bevafo desam bo'ladi, xiyonatkor va albatta jozibador mahoratli aktrisa ayolim rolida to'g'risi. Konsertlar to'g'risi esa biz ham uxlamaganmiz. Ertalabdan chaqirib olishdi. Xudo xolasa nima derdi? Zaharli tomchilar ko'rishni davom etinglar. Juda ham qiziqarli joylar kelyapti. Nima deysiz, Virus? Xudo xolasa, albatta. Xiyonatga xiyonat bilan javob qaytarilyapti. Albatta ko'rasizlar. Svetlar, texnikam ketdi. Mana onam, mana onajonim mana. Bolalarim bular. Xiyonatkor bo'lsa ham yaxshi, keldingiz. Bu ana, rejissyorimiz ana chiqib keldi. Ular ham uxlayaptilar. Yagona urun. Bizlarning eng bir nima deydi, ahli jamoamiz, havas qilsangiz.